Ko'plab mijozlarimiz va подписчик larimizni talab va istaklarini inobatga olgan holda IPTV Buxara jamoasi yangi yil aksiyasini e'lon qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, aksiya shartlari va takliflarimizni eshiting. Endilikda yangi yil davrasida oilangiz va do'stlaringiz bilan dunyo va Rossiya televideniyasini barcha ko'ngilochar dasturlari bilan ko'rmoqchimisiz? 25-dekabrdan boshlab endilikda IPTV universal paketimizni atigi 19 900 qilib qo'ydik va bu hammasi emas. Yillik to'lov qilgan mijozlarimiz va подписчик larimiz uchun bir oy tekinga qo'shib beriladi. Aksiya shartlari juda oddiy. Bizni Instagram sahifamizga obuna bo'ling va ikkita do'stingizga yuboring. Shoshiling va ulgurib qoling. Takliflar soni chegaralangan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qiling, sahifamizga obuna bo'ling, like, подписка bilan qo'llab-quvvatlang.